Bir odam burgutning tuxumini topib olib, uni tovuqning tagiga bostirdi. Vaqti kelib tuxumlar yorildi va biridan burgut polaponi chiqdi. U atrofidagi jo'jalar bilan birga o'sdi. Har kuni u boshqa tovuqlar qatori yer titib, don va chuvalchang izlash bilan mashg'ul edi. Uning fikricha, hayot ana shunday bo'lishi kerak edi. Bir kuni u osmonda parvoz qilayotgan, yerni balanddan kuzatayotgan ulug'vor bir qushni ko'rdi. Uning oltin tusli qanotlari shamol oqimi bo'ylab harakatlanar, go'yo havoda suzib ketayotganday edi. Burgut zavq bilan yonidagi tovuqdan so'radi: "Bu kim?" Tovuq javob berdi: "Bu burgut, qushlarning shohi. U osmon uchun yaratilgan. Biz esa tovuqlarmiz, bizning joyimiz yerda." Burgut shu so'zlarga ishondi. U osmonni unutdi, parvoz qilishni xayoliga ham keltirmadi va umrining oxirigacha tovuqlardek yashadi. Chunki u o'zini tovuq deb bilardi.